Assalomu alaykum. Bugun 4-oktyabr, yo'q, 5-oktyabr ekan. Kecha challenge'ni o'tkazib yubordim. Ertalab uyg'ona olmadim. Xato qilib fail bo'ldi bugun. Fail qildim. Endi ertaga inshaalloh yana vaqtli turib video qo'yishga harakat qilaman. Xo'p, bugun nima o'rgandim? Bugun men oldin ham o'rgangan edim bu narsani, yana takrorladim. Tarqoq xayol bo'lgan paytda, xayollar tarqoq bo'lib, nima qilishimni bilmay qolgan paytimda Qur'on menga yordam beradi. Qanday yordam beradi desa, Qur'on o'qisam, xayollarim, tarqoq xayollarim joyiga keladi. Shuni hisobiga, masalan, nimadir yetishmayotgandek his qiladi-da odam ba'zida. Shu Qur'on o'qib, nima qilib o'zim o'tirsam uyda joyiga keladi, keyin nima qilmoqchiligim, keyingi ishlarimni deydi, tartiblashga bemalol kallam joyida bo'ladi. Agar bunday bo'lmasa, nima qilyapman, nima qilishim kerak degan narsalar juda bir miyani achitaveradi. Shu bilan bir oldin dopamin detoks degan tushunchani eshitgandim. Dopamin detoks deganda miya mana shu internet, har xil ma'lumotlar ko'pligidan ko'proq dopamin olishni xohlaydi. Xullas, masalan, Instagram yoki soshal mediada nima qilib qo'ysak, ko'proq vaqt qolib ketsa, odam yana ko'rgisi keladi. Xuddi o'shanaqa. O'shani kamaytirish uchun dopaminni yuvish kerak, detoks qilish kerak degan tushuncha bor. Men o'yladim, Qur'on eng zo'r dopamin detoks bo'lsa kerak deb o'yladim. Nimagaki, ba'zida internetlarda ko'rib qolaman, o'sha applicationlar chiqib ketgan odamlarda, deylik, telefonga yopishib qolishi, boshqasini kamaytiradigan, u ham bo'lmasam telefonda prilojeniyasida ilovasi. Men o'yladim, u narsalar o'tkinchida, oldin ham, hozir ham, keyin ham odamni zeriktirmaydigan bitta Qur'on bo'lsa, masalan, kun bo'yi agar Qur'on o'qib o'tirsa ham, yo bo'lmasa bir orolga tushib qolsa ham, odam zerikmas ekan deb o'yladim-da. Chunki masalan, ozroq o'tirib, ba'zida o'tirishga o'sha dopamin shunchalik nima deydi, dopamin ko'payib ketganda ham o'tirishga qunt qila olmasdim-da. Bugun o'sha narsani bir o'tirdimda, shunaqa bo'lgan bilan ham bir o'tirib qunt qildim. Ozroq Qur'on o'qib boshlagandan keyin o'sha alhamdulillah xayollarim joyiga keldi. Tarqoq xayollarim bir joyga kelib, juda bir effekt kuchli bo'ldi, foydasi kuchli bo'ldi. Shuni nimasi bilan aytmoqchimanki, Qur'onda biz uchun katta foyda bor ekan. Bu narsani oldin ham sezgandim, yana hozir o'rganib yana aytyapman. Shu bugun kunimda endi nasib bo'lsa kitob o'qib, uyda stolim ustini yig'ishtirib, keyin bugun ozroq mashq qildim. Jim yopiq edi, uyda mashq qildim. Endi bu yog'iga shunaqa o'tkazmoqchiman. Keyin kunimni reja qilish bilan o'tkazmoqchiman. Xudo xolasa yana ertaga video joylayman. Assalomu alaykum.